Toshkentda agrar sohada innovatsion texnologiyalar haftaligi o'tkazilmoqda. Ko'rgazma pavilyonlarida qishloq xo'jaligi, chorvachilik, parandachilik, quyonchilik, asalarichilik, bog'dorchilik kabi qator yo'nalishlarda joriy qilingan va kelgusida tatbiq qilinadigan zamonaviy innovatsion texnologiyalar keng namoyish qilinmoqda. Qaysi tarmoqni olmang, uning taraqqiy etishida ilm va zamonaviy texnologiyalar muhim o'rin egallashi ayni haqiqat. Xususan qishloq xo'jaligi sohasida ham xalqimiz dasturxoniga sifatli go'sht mahsulotlarini yetkazib berishda samarali ishlar bajarilayotgani rost. Ko'rgazmada parrandalar uchun olimlarimiz tomonidan yaratilgan to'yimli ozuqa turlari ham namoyish etildi. Yana bir yangilik diqqatimizni tortdi. Ya'ni piyoz mahsulotini yurtimiz sharoitiga mos holda kam suv ichadigan nav yaratildi. Shuningdek, pomidorning universal navi va bodringning sardor ekpir navlarini yaratib, hozirgi kunda o'sha issiqxonada yetishtirishga mo'ljallangan hosildorligi yuqori, kasallik, viruslarga chidamli bo'lgan navlarni yaratib, bir nechta o'sha ishlanmalari bilan hozirgi kunda yarmarkada ishtirok etmoqdamiz. Bodringning bizlar institutimizda 80'dan ortiq nav namunalarini o'rgandik. Partenokarpik usulda navlarni oldik. Hozirgi kunda bodringning o'sha istixonada mo'ljallangan yetishtirishga mos navlarni ekib o'stirmoqdamiz. Ko'rgazmada yana ko'plab yangiliklar bilan tanishish mumkin. Jumladan, agrar soha vakillari kartoshkani mahalliy iqlimga mos va zararli hasharotlarga chidamli turini ixtiro qilishdi. Tadbirda shuningdek don mahsulotlarining bir qancha yangi navlari bilan ham tanishish mumkin. 2017-18 yillarda Yevropa mamlakatlarida bir nechta javdarli nonbob navlari urug'lar olib kelinib, O'zbekistonda adaptatsiyadan o'tkazildi. Va hozirgi kunda 5 yil davomida biz javdardan yuqori hosil olib, haqiqiy javdar unini olishga biz erishdik. Asosiy yangiligi O'zbekistonda bu adaptatsiyadan o'tdi, gen o'zgaruvchanligi kuzatildi va yakka tartibda tanlash orqali mana 10 dan oshiq olib navlardan 6tasini biz tanlab oldik va respublikada tatbiq qilishga to'liq ishonch bilan biz mana shu yilda fermerlarga tarqatishga maqsad qilib qo'yganmiz. Uni parhezbobligi, tarkibida lizin, lipin, trenin, terezin kabi moddalar borligi undan foydali mahsulotlar, bir nechta foydali mahsulotlar olish mumkin. Dehqonchilikda kutilgan natijaga erishishda tuproq unumdorligi katta ahamiyatga ega. Haftalik doirasida hosildorlikni aniqlashga xizmat qiladigan yangi texnologiyalar to'g'risida ham kelganlarga ma'lumot berildi. Ko'rgazmada xorijda yetishtiriladigan poliz ekinlarini mahalliylashtirish borasida olib borilayotgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'tildi. Sizlarga qiziq bo'lgan bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Men bu o'simligimiz xalapenka garimdorisi hisoblanadi. Meksikaning xalapenka shahrida o'stiriladi. Shu sababdan nomi ham xalapenka bo'lib kelgan. Garimdorini mazasida yong'oqni mazasini beradi. O'zimizda hozircha kichik tajriba xo'jaliklarimizda yetishtirilmoqda. Buni biz qanchalik hosildorligini o'rganganimizdan keyin keng ommaga yetkazib berishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rgazmada Jaydari Merinos zotli qo'yi va uning junidan sanoatda keng foydalanish borasida qilinayotgan ishlar to'g'risida ham axborotga ega bo'lish mumkin. Quritilgan meva mahsulotlariga talab kun sayin ortib borayotgani sir emas. Bu yo'nalishda klaster va tadbirkorlar tomonidan amaliy ishlar bajarilmoqda. Tashkil etilgan ko'rgazmada ularning turli xillarini ko'rish mumkin. Shuningdek, baliq, quyon, parranda boqishda zamonaviy usullardan foydalanish orqali erishilayotgan yutuqlar bilan ham tanishtirildi. Ko'rgazma o'z ishini 10 iyunga qadar davom ettiradi.